Assalomu alaykum, Beruni ahli. Bugun 20 avgust 2026 yil. Обед dan bir video qo'ydik. Bu yerlarda yana blok bor edi. Yo'q bo'ldi. Mana yana bir klientimiz 150 dona so'rab edi. Operator. Обед da число ni qayta aytibmiz, 30 avgust deb. Qayta aytibmiz, bugun 20 avgust 2026 yil. Mana penobloklarimiz kam qoldi. Bu yoqda 1500 donaday qurusi qoldi. Buni ham 500 занят bo'ldi. 1000 donaday 100% qurib turgan blokdan 1000 donaday bor. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerini ekranga qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Доставка etib beramiz. Menuni bo'ylab 16 ming so'mdan bahasi. Размер i 20 ga 30, uzunligi 60 cm bo'ladi. 20 ga 30, 60. Bahasi 16 ming so'mdan. Доставка qilib beramiz. Bu yoqda yo'l taraflarda tozadan quyib kelatirmiz, hali ular ozg'ar. Bu yerlardan to'ldiramiz. Telefon qilaverasizlar. Kimga qancha kerak bo'lsa, quyib beramiz. Quyib, доставка etib beramiz. Угол лоток lar ham qo'yamiz заказ ga. Telefon qilaverasizlar.